Da Vinci sırrı, raqamli qal'a, ibtido kabi sir sanoatlarga boy. Fantastik romanlarning muallifi Dan Brown hali yosh bo'lishiga qaramay, millionlab kitobxonlarning qalbidan joy olishga ulgurgan. Muallifning Farishtalar va Iblislar kitobi dunyo bo'ylab millionlab nusxada chop etilgan va 52 yaqin tilga tarjima qilingan. Ushbu asarni tinglagach, shubhasiz o'zingizni asosiy qahramon kabi his etasiz. Xo'sh, tadqiqot va ixtirolar tashkiloti nima bilan shug'ullanadi? Haqiqatan ham bu tashkilot zamonaviy dunyo uchun xavflimi? Dan Brownning Farishtalar va Iblislar nomli ilmiy fantastik detektiv romani. Aziz muxlislar, kanalimizning detektiv asarlar ruknini qo'llab-quvvatlang. Sizning berajak ko'magingiz yangi detektiv asarlar zaxirasi tugamasligini va kunda yangi audio hikoya joylashimizni ta'minlaydi. Bank plastik kart raqami 9860 1604 4278 21 91. Dan Brownning Farishtalar va Iblislar detektiv asari. 43-bob. Lingdon Papaning o'q o'tkazmaydigan derazasi oldida harakatsiz turib, Avliyo Piotr maydonidagi jurnalistlarning to'plangan treylerlarini tomosha qilardi. O'sha mash'um telefon suhbatidan keyin u o'zini g'alati his qila boshladi. Boshi shishib ketganday go'yo, o'ziga o'xshamasdi. Illuminati tarixning unutilgan qaridan ilon kabi ko'tarilib, eski dushmanga aylangan edi. Talablar qo'yishmayapti, muzokaralar ham yo'q, faqat qasos. Hammasi juda oddiy, changala borgan sari kuchaymoqda. Bu qasos 400 yil tayyorlangan. Ko'p asrlik ta'qiblardan so'ng ilm-fan orqaga qaytarildi. Kameraria stol oldida telefonga beparvo kelgancha turardi. Oradagi sukunatni Olivetti birinchi bo'lib buzdi. Carlo, deya u birinchi marta kamerariga ismini aytib yuzlandi. Ovoz esa harbiy odamnikidek emas, do'stona yangradi. 26 yil oldin men ushbu idorani himoya qilish uchun hayotimni qo'yib qasam ichganman. Bu kecha men isnodga qolaman chog'i. Kamerari boshini chayqab, siz va men yaratganga turli xil xizmatlarda xizmat qilamiz, lekin xizmat har doim sharaf keltiradi, dedi. Bu voqealar men qanday qilib bu vaziyatni tasavvur ham qila olmayman, dedi Olivetti haddan tashqari tushkun holatda. Bizda faqat bitta yo'l borligini o'zingiz ham tushunib turibsiz. Men kardinallar jamoasining xavfsizligi uchun javobgarman, dedi Kamerari. Men mas'uliyat meniki deb qo'rqaman, senior, dedi Olivetti. Unda sizning odamlaringiz zudlik bilan evakuatsiya qilishga kirishsinlar. Ammo senior, dedi Olivetti. Portlovchi qurilmani izlash, yo'qolgan kardinallarni qanday topishni keyinroq o'ylab ko'ramiz. Lekin birinchi navbatda kardinallarni xavfsiz joyga olib borish kerak. Inson hayotining muqaddasligi hamma narsadan ustun. Bu odamlar cherkovning poydevoridirlar, dedi Kamerari. Siz hozir konklavni bekor qilishni taklif qilyapsizmi? So'radi Olivetti. Boshqa ilojim bormi? Dedi Kamerari. Yangi papani tayinlash majburiyatingizchi? Yosh Kamerari xursinib derazaga o'girildi. U deraza ortida yasanib turgan Rim ko'chalariga nigohini tikib, bir marta papa menga ikki dunyo, haqiqiy va ilohiy dunyo o'rtasida qiynalayotganini aytgan edi. Ro'yoni e'tiborsiz qoldirgan har qanday cherkov ilohiyatdan zavqlana olmaydi, degan edi. Kamerarining ovozi o'zinikiga o'xshamadi, xuddi birdan qarib qolgandek eshitildi. Hozir biz dunyoviy ishlarni hal qilishimiz kerak. Ularni hal qilmasak, takabburlik bo'ladi. Takabburlik va an'analar sog'lom aql yuritishga xalal bermasligi kerak. Olivetti ta'sirlanib qarab bosh irg'ab, "Men sizni yaxshi bilmagan ekanman, senior", dedi. Kamerari uning gaplarini eshitmadi. Uning nigohi derazadan tashqariga uzoqqa qadalgan edi. Olivetti gapida davom etdi. "Ochig'ini aytsam, senior, haqiqiy dunyo bu mening dunyoyim. Boshqalar bu dunyoda go'zallikni ko'ra olishlari uchun men har kuni qora ishlar daryosiga sho'ng'iyman. Sizga hozirgi vaziyat haqida maslahat bermoqchiman. Men bu narsalarni yaxshiroq bilaman. Sizning niyatingiz yaxshi bo'lishi bilan birga halokatli bo'lishi ham mumkin", dedi. Kamerari unga o'girildi.
Hozir kardinallar jamoasini Sixtin cherkovidan evakuatsiya qilish yaxshilikka olib kelmaydi, dedi xursinib gapini tugatdi Olivetti. Kamerari hayron bo'lmadi. Uning xayoli ham o'zida emasdi. Nima taklif qilasiz? Dedi. Kardinallarga hech narsa demang. Konklavni ichkaridan yoping. Shunda yana nima qila olishimiz haqida o'ylab olishimizga vaqt bo'ladi, dedi. Kamerari bezovtalanib qarab, siz butun kardinallar jamoasini soatli bomba ustida quliflashni taklif qilyapsizmi? Dedi. Ha, senior, hozircha. Keyinchalik agar kerak bo'lsa evakuatsiya qilishimiz mumkin. Kamerari boshini chayqadi. Marosim boshlanmasdan turib uni kechiktirishning o'zi savollarga sabab bo'ladi. Ammo eshiklar qulflanganidan keyin hech kim va hech narsa marosimga xalaqit qila olmaydi. Konklavning tartibi bo'yicha uning gapini bo'ldi Olivetti. Haqiqiy dunyo, senior. Hozir siz shu yerdasiz. Diqqat bilan tinglang. Olivetti endi zobitlarning o'tkir ovozda gapirardi. Rim bo'ylab chiniqmagan va himoyasiz 165 ta kardinal yurishi yaxshilikka olib kelmaydi. Bu keksa odamlarda tushunmovchilik va vahima keltirib chiqaradi va ochig'ini aytganda, bu oyda bitta xurujning o'zi yetarli, o'limga olib keluvchi xuruj. Komandirning so'zlari Lendinga Garvard klubida ba'zi talabalar bilan kechki ovqat paytida o'qigan gazeta sarlavhalarini eslatdi. Rim papasi yurak xurujidan uyqusida vafot etdi. Bundan tashqari, dedi Olivetti, Sixtin ibodatxonasi qal'a qilib qurilgan. Gerchi biz bu haqda har doim ham gapirmasak-da, imorat mustahkamlangan bo'lib, raketalarning har qanday hujumini qaytarishi mumkin. Tayyorgarlik sifatida biz bugun tushdan keyin cherkovning har bir duyumini tekshirib chiqdik. Begona moslamalar va boshqa kuzatuv uskunalarini qidirdik. Cherkovda hech narsa topilmadi. U xavfsiz. Men antimateriya ichkarida emasligiga aminman. Kardinallar uchun eng xavfsiz joy bu cherkov. Favqulodda evakuatsiyani keyinroq muhokama qilishimiz mumkin, dedi Olivetti. Uning gaplaridan Lendon hayron bo'ldi. Xis-hayajonsiz, Londa fikrlashi Kollerni eslatardi. "Janob", dedi Vittoriya ovozda taranglik bilan. "Bizni yana boshqa bir narsa xavotirga solyapti. Bunday antimateriyani hali boshqa hech kim yaratmagan. Uning portlash radiusini faqat men taxmin qilishim mumkin. Rim yaqinidagi kvartallar xavf ostida ekanligi aniq. Agar antimateriya markaziy binolaringizdan birida yoki yer ostida bo'lsa, tashqaridagilarga ta'siri kamroq bo'lishi mumkin. Lekin agar idish perimetrga yaqin o'rnashgan bo'lsa, masalan, mana shu binoda", deya u derazadan tashqaridagi odamlarga xavotir bilan qaradi. "Men tashqaridagilar oldidagi mas'uliyatimni ham yaxshi bilaman", javob berdi Olivetti. "Ammo bu hech qanday qo'shimcha xavf tug'dirmaydi. Ushbu muqaddas joyni himoya qilish 20 yildan ortiq vaqt davomida mening yagona majburiyatim bo'lib kelgan. Men portlatish yuz berishiga yo'l qo'ymayman." Kamerari boshini ko'tardi. "Uni topa olishingizga ishonchingiz komilmi? Xavfsizlik bo'yicha mutaxassislar bilan nima qilishimiz mumkinligini muhokama qilishga ijozat bering. Masalan, Vatikanga elektr yetkazib berishni to'xtatishimiz mumkin. Shunday qilsak, radio signal uzatish maydonini yo'q qilishimiz va kanistrning magnet maydonini aniqlashimiz mumkin", dedi Olivetti. Vittoriya hayron bo'lib qarab, "Vatikan shahrini qorong'ida qoldirmoqchimisiz?" dedi. "Ehtimol, bu mumkinmi yoki yo'qligini hali bilmayman, lekin sinab ko'rishimiz mumkin bo'lgan usullardan biri shu. Unda kardinallar nima bo'lgani bilan qiziqa boshlashadi", dedi Vittoriya. Olivetti boshini chayqadi. "Konklav odatda sham yorug'ida o'tkaziladi. Kardinallar elektr yo'qligini sezishmaydi ham. Maxfiy kengash eshiklari tambalangandan keyin men devor ostidagi qo'riqchilardan tashqari hammani antimateriyani qidirishga jalb qilaman. 100 ta gvardiya 5 soat ichida ancha-muncha maydonni qoplab olishi mumkin. 4 soat, dedi Vittoriya. "Men idishni tadqiqot markaziga qaytarishga ulgurishim kerak. Batareyalarning quvvati tugasa, portlash yuz berishi aniq", deya qo'shimcha qildi. "Ularga shu yerda quvvat berishning iloji yo'qmi?" Vittoriya boshini chayqadi. "Quvvat berish degirining konfiguratsiyasi ancha murakkab. Agar imkonim bo'lganda uni olib kelgan bo'lardim", dedi. "Mayli, 4 soat bo'lsa 4 soat", dedi Olivetti qoshlarini chimirib. "Hali vaqt yetarli. Vahimadan foyda yo'q. Senior, sizda 10 daqiqa bor. Cherkovga borib, eshiklarni tambalang. Odamlarim o'z ishlarini bajarish uchun biroz vaqt bering. Agar tang holatda qolsak, nima qilishni yana o'ylab ko'ramiz", dedi. "Qiziq, Olivetti evakuatsiya qilishni boshlashi uchun tang holatni yana qancha kutish kerak?" deya o'yladi Lendon.
Kamerari bezutalanib qarab, ammo jamoa preferitiyalar haqida so'raydi. Ayniqsa Bajiya haqida. Ularning qayerdaligini so'rashlari aniq, dedi. Unday bo'lsa, siz biror narsa o'ylab topishingizga to'g'ri keladi, senior. Masalan, ularga choy ichish marosimida berilgan shirinliklar sababli o'zlarini yomon his qilishyapti, deb aytishingiz mumkin. Kamerari uning bu gapidan hayratga tushib, Sixtin cherkovining ibodatxonasida turib, kardinallar jamoasiga yolg'on gapirishimni xohlaysizmi? Dedi. Ularning xavfsizligi uchun. Bu g'arazsiz yolg'on. Sizning vazifangiz tinchlikni saqlash, deya Olivetti eshik tomon yo'l oldi. Endi meni ma'zur tuting, ishni boshlashim kerak. Yo'qolgan kardinallardan shunchaki yuz o'g'irib keta olmaymiz, dedi Kamerari. Olivetti eshik oldida to'xtadi. Bajiya va boshqalar hozirda bizning ta'sir doiramizdan tashqarida. Ular haqida unutishimizga to'g'ri keladi. Boshqalarning foydasi uchun. Harbiylar buni triage deb atashadi, dedi Olivetti. Oddiy tilda aytadigan bo'lsak, taqdir hukmiga tashlab qo'yish degan ma'noni bildiradi. Shunday emasmi? Deya piching qildi Kamerari. Ularni topishning biror bir yo'li bo'lganida edi, senior. Topish uchun hayotimni bag'ishlagan bo'lardim. Ammo u shunday deya derazaga ishora qildi. Deraza tashqarisida esa shom quyoshi Rim tomlarining cheksiz dengizini yoritib turardi. 5 millionlik shaharni tintuv qilishga mening kuchim yetmaydi. Men behuda ishlar bilan shug'ullanib, vijdonimni tinchlantirish uchun qimmatli vaqtni behuda sarflay olmayman. Kechirasiz. Vittoriya bir narsasiga tushganday birdan gapira boshladi. Ammo agar qotilni ushlasak, uni gapirishga majbur qila olmaymizmi? Deya so'radi. Olivetti unga qoshlarini chimirib qarab, askarlar avliyo bo'la olmaydilar. Vitra xonim, ishoning, men bu odamni qo'lga olishga shaxsiy sabablaringiz borligini tushunib turibman, dedi u. Bu nafaqat shaxsiy, dedi Vittoriya. Qotil antimateriya va yo'qolgan kardinallarning qayerdaligini biladi. Agar biz uni qandaydir tarzda topa olsak, Olivetti uning gapini bo'ldi. Unda dushmanning tuzog'iga tushgan bo'lamiz. Vaziyatni to'g'ri baholashga harakat qiling, Vitra xonim. Illuminatiyalar biz antimateriyani qidirish o'rniga yuzlab rim cherkovlarini tintish bilan vaqtni behuda o'tkazishimizni xohlashyapti. Buning ustiga Vatikan banki qo'riqchisiz qoladi. Qolgan kardinallar haqida gapirmasak ham bo'ladi. Yo'q, bunga bizning na vaqtimiz, na kuchimiz bor, dedi u. Komandirning gaplariga endi hech kim qarshi chiqmadi. Rim politsiyasichi, so'radi Kamerari. Vaziyatni tushuntirib ularga murojaat qilishimiz mumkin. Ana o'shanda qidiruvni butun shahar bo'ylab amalga oshirsa bo'ladi. Kardinallarni asirga olgan odamni topishdi, ulardan yordam so'rang. Bu ham xato bo'ladi, dedi Olivetti. Rim karabinerlari biz haqimizda qanday fikrda ekanligini o'zingiz bilasiz. Ular o'zlarini qidiruv ishlarini olib borayotgandek tutib, Vatikandagi tang vaziyatni barcha ommaviy axborot vositalarida yorita boshlashadi. Ommaviy axborot vositalari bilan shug'ullanishdan ko'ra ancha muhim ishlarimiz bor, dedi u. Biroz oldin qo'ng'iroq qilgan odamning, men kardinallaringizni ommaviy axborot vositalarining yulduzlariga aylantiraman. Lingdon qotilning shu so'zlarini esladi. Birinchi kardinalning tanasi soat 8 da topiladi. Keyin har soatda bittasi o'ldiriladi. Matbuotga bu yoqib tushadi. Komandir, yo'qolgan kardinallar haqida unutishga haqqimiz yo'q, dedi g'azab bilan Kamerari. Olivetti Kamerarining ko'ziga tik qarab so'radi. Avliyo Fransiska, uni eslaysizmi, senior? Yosh ruhoniy ovozda og'riq uyg'ondi. Ey Xudoyim, men o'zgartira olmaydigan narsalarni qabul qilishimga kuch ber. Menga ishonavering, bu siz o'zgartira olmaydigan narsalardan biri, deya Olivetti xonadan chiqib ketdi. 44-bob. Britaniya teleradio eshitirish korporatsiyasining markaziy ofisi Londonda, Piccadilla sirkining g'arb tomonida joylashgan. Kommutatorning telefoni jiringlab, kichik muharrir go'shakni ko'tardi. BBC, dedi u, Dunhill markali sigaretasini bosib o'chirib. Telefondagi xirillagan ovoz o'ta sharq talaffuzida gapira boshladi. Menda sizning tarmog'ingiz uchun qiziq hikoya bor. Muharrir qalam va bir qog'oz oldi. Nima haqida? Papa saylovi haqida. U charchagan ahvolda qoshlarini chimirdi. BBC bu mavzuda kechagina dastlabki materialni efirga uzatgan, ammo tomoshabinlarning qiziqishi unchalik yuqori bo'lmagan edi. Qaysi jihatdan yoritmoqchisiz? So'radi u. Rimda saylovni yoritadigan muxbiringiz bormi? Bor bo'lishi kerak. Men u bilan bevosita gaplashishim kerak, dedi telefondagi ovoz. Kechirasiz, lekin men sizga uning raqamini gap nima haqida ekanligini bilmasdan bera olmayman, dedi muharrir.
Konklav xavf ostida. Men sizga faqat shuni aytishim mumkin. Muharrir yozib ola boshladi. Ismingiz? Ismimning ahamiyati yo'q. Muharrir bundan hayron bo'lmadi. Bunday deyishingizga isbot bormi? Ha, bor. Men sizdan ma'lumot olishim mumkin, ammo jurnalistlarimizning raqamlarini berishimiz mumkin emas-da. Agarda muharrirning gapi bo'lindi. Tushunaman. Boshqa tarmoqqa qo'ng'iroq qilaman. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Yaxshi qoling. Bir daqiqa, dedi muharrir. Kutib tura olasizmi? Muharrir liniyada kutib turish tugmasini bosib, kirishib oldi. Yolg'on xabar bilan qo'ng'iroq qiluvchilarni aniqlashning aniq usuli mavjud emas, ammo bu qo'ng'iroq qiluvchi BBC ning manba haqiqiyligini isbotlovchi ikkita yashirin testidan o'tgan edi. U o'z ismini aytishdan bosh tortdi va go'shakni qo'ymoqchi bo'ldi. Hazilkashlar va mashhurlik istab qo'ng'iroq qiluvchilar odatda ularni eshitishni yolvorib so'rashadi. Yaxshimki, muxbirlari muhim xabarlarni ko'zdan qochirishdan qo'rqishgani bois, yolg'on xabarlar olinganida kommutatorlarni kamdan-kam hollarda qo'yishar edi. Muxbirning 5 daqiqasini behuda sarflash mumkin, ammo muhim xabarni ko'zdan qochirish mumkin emas edi. Muharrir qiz esnab kompyuterida Vatikan so'zini qidira boshladi. Papa saylovini yoritish uchun jo'natilgan muxbirning ism-familiyasini ko'rib, istehzo bilan kulib qo'ydi. Bu BBC'ga Londonning qandaydir bir tutruqsiz nashriyotidan kelgan yangi yigit edi. Tahririyat unga eng mayda ishlarni topshirish turgan gap. Yigit tun bo'yi atigi 10 soniyali jonli video bo'ladigan voqeani kutib zerikishdan aqldan ozayotgan bo'lsa kerak. Bu zerikarli ishida biror bir yangilik uchun minnatdor bo'lishi aniq. BBC muharriri muxbirning Vatikan shahridagi telefon raqamini yozib oldi. Keyin yana bir sigareta tutatib, noma'lum qo'ng'iroq qiluvchiga muxbirning raqamini berdi. 45-bob. Buning foydasi yo'q, dedi Vittoriya Papa idorasida u yoqdan bu yoqqa yurib. U kameralarga qaradi. Shvetsariya gvardiyasi elektron shovqinlarni filtrlay olsa ham, biror bir signal aniqlash uchun ular idishning tepasida bo'lishlari kerak. Bundan tashqari idish ochiq joyda. Usti hech narsa bilan yopilmagan bo'lish kerak. Agar u metal qutida yerga ko'milgan bo'lsa-chi, yoki tepada metal ventilyatsiya shaxtasida bo'lsa-chi, unda idishni topishning iloji bo'lmaydi. Shvetsariya soqchilarining orasida Illuminati a'zolari bo'lsa-chi, qidiruvni aniq va diqqat bilan olib bora olamizmi? Deya so'radi u. Kamerari so'lg'in nigoh tashlab, "Siz nimani taklif qilasiz, Vitra xonim?" deya so'radi. Nahotki nimani taklif qilayotganimni hali ham tushunmadingiz, degan xayol bilan kamerariga gapirdi Vittoriya. Keyin esa ovoz chiqarib gapirdi. Men darhol barcha ehtiyot choralarini ko'rishingizni taklif qilaman. Komandirning qidiruvi muvaffaqiyatli bo'lishiga umid qilaman. Ammo derazaga qarang. Bu odamlarni ko'ryapsizmi? Mana bu binolarni-chi? Jurnalistlarning furgonlari, sayyohlarni-chi? Ular hozir portlab ketishlari mumkin. Shu sababli siz darhol harakat qilishingiz kerak, dedi u. Kamerari bosh chayqadi. Vittoriya ko'ngli qolganini his qildi. Olivetti hammani hali vaqt bor ekanligiga ishontirganda, ammo Vittoriya ushbu vaziyat haqidagi xabarlar tarqalishi bilan butun maydon bir necha daqiqa ichida tomoshabinlar bilan to'lishini bilardi. Shunday bo'lganini bir marta Shvetsariya parlamenti binosining tashqarisida ko'rgandi. O'shanda parlament ichida odamlar garovga olinib, terroristlar bomba bilan tahdid qilishgan. Shunday bo'lsa-da binoning tashqarisida minglab odamlar to'planib, jarayonni kuzata boshlashgan. Politsiyaning ogohlantirishlariga qaramay, hayotlarini xavf ostiga qo'yib, olomon binoga borgan sari yaqinroq kela boshlagan. Odamlarga inson fojiasidan ko'ra qiziqroq narsa yo'q. "Senyor," dedi Vittoriya. "Otamni o'ldirgan odam shu shaharda yuribdi. Hozir butun vujudim bu yerdan chiqib uni qidirishga otlanishni so'rayapti. Lekin men sizning idorangizdaman, chunki men siz uchun javobgarman. Siz va boshqalar uchun." Ko'pchilikning hayoti xavf ostida, senyor, meni eshityapsizmi? Kamerari javob bermadi. Vittoriyaning yuragi shu darajada baland urardiki, uning gupillashi o'ziga ham eshitilib turardi. Nega Shvetsariya gvardiyasi bu la'nat qo'ng'iroq qayerdan qilinganini aniqlay olmadi? Shu qotil barcha muammolarning asosiy sababchisi. U antimateriyaning qayerdaligini biladi, kardinallarning qayerdaligini ham biladi. Qotilni ushlang, shunda hamma muammo hal bo'ladi. Deya zorlandi Vittoriya. Vittoriya asablari dosh bera olmay, o'zini aqldan ozayotgandek his qildi. Bunday holat uzoq o'tmishda, hali mehribonlik uyida ekanligida bo'lgan. O'shanda u o'zini qanday qo'lga olishni bilmasdi. Nahotki hozir ham o'zini qo'lga ola olmasa. "Senda imkon bor, imkon har doim topiladi," dedi u o'ziga o'zi. Lekin bu fikrlar uni tinchlantirmadi.
u har xil xayollar birdaniga kallasiga bostirib kirib, uni bo'g'ib o'ldirmoqchidek his qildi. Vittoriya tadqiqotchi bo'lgan va muammolarni hal qilishga usta edi. Lekin hozirgi muammoning yechimi yo'q. O'ziga o'zi, senga qanday ma'lumotlar kerak? Oldinga qanday maqsad qo'yasan? Kabi savollarni berib, hayotida birinchi marta ularga javob bera olmadi. Uning nafasi bo'g'ildi. Lingdonning boshi yorilib ketguday og'rir, o'zini real hayotda va qandaydir tush o'rtasidagi jar yoqasida turganday his qilardi. U Vittoriya va kameraariga qarab tursa-da, ko'z oldida boshqa tasvir gavdalanardi. Bu tasvirlar yoqimsiz. Portlashlar, yopirilib kelayotgan jurnalistlar, kameralar, tamg'a bosilgan to'rt badan. Shayton, Lucifer, yorug'lik keltiruvchi shayton. U kuch bilan xayolidan bunday tasvirlarni haydab chiqardi. Xayolot olamidan haqiqiy olamga qaytar ekan, bu puxta o'ylab chiqilgan terrorizm, eslatdi o'ziga o'zi. Rejalashtirilgan betartiblik. U bir marta qadimgi Rim pretorlarining ramzlarini o'rnatish jarayonida eshitgan leksiyasini esladi. O'shandan keyin Lingdon terrorizmga butunlay boshqacha qaraydigan bo'lgandi. Terrorizm o'z oldiga bitta yagona maqsad qo'yadi. Bu qanday maqsad? Deya so'radi ma'ruzachi professor. Begunoh odamlarni o'ldirishmi? Deya talabalardan biri so'rashga jur'at etdi. Yo'q, o'lim shunchaki terrorizmning natijasi. Kuchni namoyish qilishmi? Dedi yana bitta talaba. Yo'q, dunyoda terrorizmdan zaifroq narsa yo'q. Terror qo'rquv chiqarishmi? So'radi yana boshqasi. Xuddi shunday. Oddiy qilib aytganda, terrorizmning maqsadi terror va qo'rquvni yaratishdir. Qo'rquv ishonchni susaytiradi. Bu dushmanni ichkaridan zaiflashtiradi. Olomon orasida tartibsizliklar keltirib chiqaradi. Buni yozib oling. Terrorizm g'azabning ifodasi emas, terrorizm siyosiy quroldir. Odamlar hukumatning kuchsizligini ko'rgach, o'z yo'lboshchilariga bo'lgan ishonchni ham yo'qotadi, dedi ma'ruzachi professor. Ishonchni yo'qotish. Mana professor nima demoqchi bo'lgan ekan. Lingdon, masihiylar kardinallarning itdek o'ldirib ketilganini ko'rishsa, nima bo'lar ekan deb o'yladi. Agar kanonizatsiya qilingan ruhoniylarning e'tiqodi ularni shaytonning zararidan himoya qila olmagan bo'lsa, oddiy odamlar nimadan umid qilishsin? Lingdonning boshining ichida bolg'a urayotgandek qandaydir past ovozda harbiy qo'shiq aytayotganday bo'ldi. E'tiqod sizni himoya qila olmaydi. Tibbiyot va mashinadagi xavfsizlik yostiqchalari. Mana sizni himoya qiladigan narsalar. Iymon sizni himoya qilmaydi. Aql sizni himoya qiladi. Ma'rifat. Aniq natijalar beradigan narsalarga ishoning. Suv ustida yurgan odamning ko'rinishiga ancha vaqt bo'lgan. Zamonaviy mo'jizalar ilm-fanga tegishli. Kompyuterlar, vaksinalar, kosmik stansiyalar, hatto yaratilishning ilohiy mo'jizasi. Yo'qdan materiya yaratish. E'tiqod kimga kerak? Yo'q. Ilm e'tiqoddir. Qotilning ovozi Lingdonning xayolida aks sado berdi. Yarim tun, o'limning matematik rivojlanishi, ilm-fan yo'lidagi begunoh qurbonlar. Keyin to'satdan bitta o'q bilan tarqalib ketgan olomon singari ovozlar ham yo'qoldi. Robert Lingdon birdaniga o'rnidan turdi. U o'tirgan kreslo esa orqaga yiqilib, marmar polga qulab tushdi. Vittoriya va kamerari cho'chib ketishdi. Men buni qanday ko'zdan qochirdim? Pichirladi Lingdon, sehrlangan odamday boshqa joyga qarab. Axir bu ko'z oldimda edi-ku. Nimani ko'zdan qochirdingiz? So'radi Vittoriya. Lingdon ruhoniyga qaradi. Hazrat, men 3 yil davomida Vatikan arxiviga kirish uchun ushbu idoraga murojaat qildim. Menga 7 marta rad javobini berishdi. Dedi. Janob Lingdon, kechirasiz. Lekin hozir bunday shikoyatlarning o'rni emas, dedi kamerari. Men darhol arxivga kirishim kerak. Bu to'rtta yo'qolgan kardinallarni topishim uchun zarur. Ular qayerda o'ldirishni rejalashtirayotganligini bilishim mumkin, dedi Lingdon. Vittoriya hech narsaga tushunmay hayron bo'lib qaradi. Kamerari go'yo shafqatsiz hazil qurboni bo'lgandek bezovta ko'rinib, "Ushbu ma'lumot bizning arxivimizda ekanligiga ishonishimni kutyapsizmi?" deya so'radi. Men uni o'z vaqtida topa olishimga va'da bera olmayman, lekin agar siz meni kiritsangiz, dedi Lingdon. Janob Lingdon, 4 daqiqadan keyin men Sixtin cherkovining ichida bo'lishim kerak. Arxiv Vatikan shahrining boshqa tarafida joylashgan. Siz hazillashyapsizmi? So'radi Vittoriya Lingdonning ko'zlariga tikilib. Hozir hazil qiladigan vaqt emas, javob berdi Lingdon. Hazrat, dedi Vittoriya kamerariga murojaat qilib. Agar bu qotilliklar sodir bo'ladigan joyni topish imkoniyati bo'lsa, o'sha joylarga pistirma qo'yishimiz mumkin va kamerari uning gapini bo'ldi. Arxivning bunga nima aloqasi bor?
so'radi Kamerari ta'jublanib. Bunday ma'lumot qanday qilib arxivda saqlanishi mumkin? Buni tushuntirib o'tirishga ko'p vaqt ketadi, dedi Lengdon. Lekin agar men haq bo'lib chiqsam, o'sha ma'lumot yordamida biz qotilni qo'lga olishimiz mumkin. Kamerari olimning gaplariga ishonishni xohlayotgandek, lekin nima uchundir bunday qila olmayotganday ko'rindi. Ammo bu arxivlarda nasroniylikning eng muqaddas bilimlari saqlanadi. U yerdagi xazinalarni ko'rishga hatto mening ham haqqim yo'q, dedi u. Men bundan xabardorman, dedi Lengdon. U yerga kirishga faqat arxivning bosh soqchisi va Vatikan kutubxonachilari kengashining yozma qarori bilan ruxsat etiladi, dedi Kamerari. Yoki papaning buyrug'i bilan, qo'shimcha qildi Lengdon. Menga yuborilgan rad javoblarda shunday yozilgan edi. Kamerari Lengdonning gaplarini tasdiqlab bosh irg'adi. Qo'pollikka buyurmang, dedi Lengdon. Agar adashmasam, papaning ruxsati aynan mana shu idorada beriladi. Hozir esa bu idorani siz boshqaryapsiz. Vaziyatni hisobga olgan holda Kamerari cho'ntagidan soatini olib, vaqtga qaradi. Janob Lengdon, men bu cherkovni qutqarish uchun bugun kechqurun hayotimni berishga ham tayyorman, dedi. Lengdon uning ko'zlaridan samimiy gapirayotganini ko'rdi. Ushbu ma'lumot, dedi Kamerari. Haqiqatan ham arxivda ekanligiga ishonchingiz komilmi? Va u bizga kardinallarni topishda yordam berishi mumkinligiga aminmisiz? Agar ishonchim komil bo'lmasa, kirish uchun son sanoqsiz iltimosnomalar yozmagan bo'lardim. Italiya aniq bilmasdan turib, uchib kelish uchun Amerikadan ancha uzoqda joylashgan. Bunday xarajatlar oddiy professor uchun ko'plik qiladi. O'sha hujjat qadimiy iltimos. Uning gapini bo'ldi Kamerari. Meni kechiring. Hozir boshqa hech narsa haqida o'ylay olmayman. Yashirin arxivlar qayerda joylashganligini bilasizmi? Lengdon hayajonlanib ketib, muqaddas Anna darvozasi yonida, dedi. Ajoyib, aksariyat olimlar arxiv Avliyo Pyotrning taxta orasidagi maxfiy eshikda deb o'ylashadi, dedi Kamerari. Yo'q, u eshik Archivo della Reverenda di Fabrica di S. Pietroga olib boradi, dedi Lengdon. Odatda arxivga tashrif buyuruvchilarga kutubxonachining yordamchisi hamrohlik qiladi. Lekin bugun kutubxonada hech kim yo'q. Shunday ekan, bugun siz mutlaqo erkin kirishingiz mumkin. Hatto bizning kardinallarimiz ham arxivga yolg'iz kirmaydi, dedi Kamerari. Men sizning xazinalaringizga katta hurmat va ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'laman. Kutubxonachilaringiz u yerda bo'lganimni sezishmaydi ham. Qayerdadir ularning boshlari uzra Avliyo Pyotr qo'ng'iroqlari bo'ng ura boshladi. Kamerari cho'ntak soatiga qaradi. Men borishim kerak. U bir zum to'xtab Lengdonga qaradi. Arxivda sizni Shvetsariya qo'riqchisi kutib oladi. Men sizga ishonaman, janob. Endi boring. Lengdon shunchalik hayajonda ediki, bir necha vaqt nima deyishni bilmay turdi. Yosh ruhoni esa endi o'ziga kelib olganday dadil harakatlanardi. U qo'lini uzatib, Lengdonning yelkasini hayratlanarli kuch bilan siqib qo'ydi. Qidirgan narsangizni topishingizni tilayman. Iloji boricha tezroq. 46-bob. Vatikanning yashirin arxivlari Borgia hovlisining eng chekkasidagi muqaddas Anna darvozasining orqasida joylashgan. Arxivlarda 20 mingdan ortiq buyum saqlanishi aytilgan. Aytishlaricha ularning orasida Leonardo da Vinci'ning yo'qotilgan kundaliklari, hatto muqaddas kitobning nashr etilmagan nusxalari bor. Lengdon arxiv tomon Via della Fondamento bo'ylab shaxdam qadam tashlab ketyapti. Bunday maxfiy joyga kirishga ruxsat olganiga hali ham ishongisi kelmasdi. Vittoriya uning yonida teng qadam tashlab ketmoqda. Uning shabadida yengil tebranib turgan sochlaridan kelayotgan bodomning xushbo'y hidi uning dimog'iga o'ralardi. Bu hid uning fikrlarini chalkashtirar, o'tmishga olib ketardi. "Nimani izlashimizni menga ham aytasizmi?" so'radi Vittoriya. "Galilei ismli yigit tomonidan yozilgan bir kitobchani." Vittoriya hayron bo'lib, "Menimcha siz hazillashmayapsiz. Unda nima yozilgan?" deya so'radi. "Unda Il Segno deb yozilgan bo'lishi kerak." "Belgimi?" "Ha, belgi, tamg'a, signal. Qanday tarjima qilishingizga bog'liq," dedi Lengdon. "Nimaning belgisi?" Lengdon qadamini tezlashtirib, "Yashirin joyning. Galilei davridagi illuminatilar o'zlarini Vatikandan himoya qilishlari kerak edi. Shuning uchun ular Rimda o'ta maxfiy uchrashuv joyi tashkil etishdi. Ular bu joyni Yorug'lik cherkovi deb atashgan," dedi. "Shayton uyini cherkov deb atash jasurlik talab qiladi," dedi Vittoriya. Lengdon boshini chayqadi. "Galilei davridagi illuminatilar shaytonga sig'inishmasdi. Ular ma'rifatni hurmat qiladigan olimlar bo'lishgan.
ularning uchrashuv joyi xavfsiz bo'lib, Vatikan tomonidan taqiqlangan mavzularni muhokama qilishlari mumkin edi. Garchi biz yashirin uy borligini bilsak-da, shu kungacha uni hech kim topa olmagan, dedi Lingdon. Illuminatilar sir saqlashda usta bo'lishgan ekan, dedi Victoria. Albatta, dar haqiqat, ular hech qachon tashkilotga a'zo bo'lmagan odamlarga yashirin joylarini oshkor qilmaganlar. Ushbu yashirin joy ularni himoya qilgan. Ammo yangi a'zolarni jalb qilishda muammo tug'dirgan, dedi Lingdon. Targ'ib qilmasdan turib tashkilotni kengaytirishning iloji bo'lmagan, dedi Victoria yengil qadam tashlab ketarkan. Ha, shunday. Galilei asos solgan tashkilot haqidagi xabarlar 17-asrning 30-yillarida tarqala boshlagan va butun dunyo olimlari Illuminatiga qo'shilish umidida Rimni yashirin ziyorat qilishgan. Galileining teleskopini ko'rish va uning suhbatini olish orzusida bo'lishgan. Afsuski, Illuminatining maxfiyligi sababli Rimga kelgan olimlar yig'ilishlar qayerda o'tkazilishini yoki bu haqda kim bilan bemalol gaplashish mumkinligini bilishmagan. Illuminatilarga yangi odamlar, g'oyalar kerak bo'lsa-da, ular o'z manzillarini oshkor qila olishmagan. Victoria qoshlarini chimirdi. Aftidan ular chorasiz holatda bo'lishgan. Xuddi shunday, boshqacha qilib aytganda, jodulangan aylanaga kirib qolishgan, dedi Lingdon. Xo'sh, undan chiqib ketish uchun ular nima qilishgan? So'radi Victoria. Ular olimlar bo'lishgan. Shu sababli muammoni ko'rib chiqib, yechim topganlar. Ajoyib yechim aslida. Ular Illuminati yashiringan joyga olib boruvchi xarita yaratishgan. Victoria birdan shubha bilan qaradi va qadamini sekinlatdi. Xarita? Hayratini yashira olmasdan so'radi Victoria. Uning nusxasi noto'g'ri qo'llarga tushib qolsa, deya xavotirlandi. Bunday bo'lishi mumkin emasdi, dedi Lingdon. Uning nusxasi yo'q. Xarita qog'ozga tushirilmagan. U juda katta bo'lgan. Ular butun shahar bo'ylab yo'llarda belgilar qoldirishgan. Victoria yanada sekinlashdi. Yo'laklardagi bo'yalgan chiziqlarga o'xshaganmi? Deya so'radi. Shunday desa ham bo'ladi, lekin ularni payqash oson bo'lmagan. Xarita shahar atrofidagi jamoat joylariga joylashtirilgan bo'lib, yashirin ramziy belgilardan iborat bo'lgan. Bir belgi boshqasiga, boshqasi esa yana boshqasiga yo'l ko'rsatib, Illuminatining maxfiy qarorgohigacha olib borgan. Victoria unga qarab, xazina izlashga o'xshaydi, dedi. Lingdon kulib, qaysidir ma'noda shunday. Illuminatilar bu belgilarni yorug'lik tomon boshlovchi yo'l deb atashgan. Illuminatiga a'zo bo'lishni xohlagan har bir olim mana shu yo'lni bosib o'tishi kerak bo'lgan. Bu o'ziga xos bir xil sinov bo'lgan, dedi. Agar cherkov Illuminatini topmoqchi bo'lgan bo'lsa, deya ta'jublandi Victoria. Nima uchun shunchaki o'z agentlarini jo'natmagan? Bunday qila olmasdi. Yo'l ancha yaxshi yashirilgan. U shunday tuzilgan ediki, belgilarni faqat ma'lum bir odamlar tushungan. Illuminati bugun nafaqat xavfsizlik chorasi sifatida, balki tashkilotga faqat eng aqlli olimlar kelishi uchun ham sinov sifatida o'ylab topilgan, dedi Lingdon. Men bunga ishona olmayman. 17-asr boshlarida ruhoniylar dunyodagi eng o'qimishli odamlar bo'lishgan. Agar bu belgilar jamoat joylarida qoldirilgan bo'lsa, cherkov ruhoniylari ularni tushungan bo'lishardi, dedi Victoria. Albatta, dedi Lingdon. Ammo ular belgilar borligini bilishmagan. Illuminatilar belgilarni ruhoniylar payqamaydigan qilib yaratganlar. Ular simbologiyada dissimulyatsiya deb nomlanuvchi usullardan foydalanganlar. Kamuflyaj, dedi Victoria. Lingdon unga qoyil qolib, siz bu atamani bilasizmi? Dedi. Dissimulyazione, tabiatning eng yaxshi himoya usuli. Dengiz otlarining orasida vertikal ravishda suzib yurgan karnay baliqlari shunday himoyalanishadi, dedi Victoria. Illuminatilar aynan mana shu usuldan foydalanishgan, dedi Lingdon. Ular qadimgi Rim shahrida odamlarga sezilmas belgilar yaratganlar. Ular ambigrammalar yoki ilmiy simbologiyadan foydalana olmaganlar, chunki ular ko'zga tashlanadigan bo'lardi. Shu sababli ular o'sha Illuminati ramzini yaratgan daho rassomlariga to'rtta haykal yasashni buyurganlar. Illuminati haykallarimi? So'radi Victoria. Ha, bu haykallar ikkita talabga javob berishgan. Birinchidan, haykallar boshqa san'at asarlari orasida ko'zga tashlanmasliklari kerak edi. Vatikan bu haykallar Illuminatilar tomonidan yaratilganligini bilmasliklari kerak bo'lgan. Diniy san'at, uning gapini davom ettirdi Victoria. Lingdon birdaniga hayajonlanib, tezroq gapira boshladi. Ikkinchi talab esa to'rtta haykalning har biri aniq bir mavzuda bo'lishi kerak bo'lgan.
Ular tabiatning 4ta unsuridan birini namoyish etish kerak edi. Nimaga endi faqat 4ta? So'radi Victoria. Axir 100 dan ortiq unsurlar bor. Ha, lekin 17-asr boshlarida unday bo'lmagan. O'sha paytdagi alkimiyogarlar butun koinot faqat 4ta moddadan iborat deb ishonishgan. Tuproq, havo, olov va suvdan. Lingdon dastlabki xoch ramzi 4ta unsurni tuproq, havo, olov va suvni ifodalaganini bilardi. Bundan tashqari, tarix davomida tuproq, havo, olov va suvning o'nlab ramziy belgilari mavjud bo'lgan. Pifagorning hayot sikllari, Xitoy xonfani, Yungning erkak va ayol rudimentlari, burch kvadrantlari. Hatto musulmonlar ham 4ta qadimiy unsurni hurmat qilishgan. Islom e'tiqodida ular kvadratlar, bulutlar, chaqmoqlar va to'lqinlar sifatida tasvirlangan. Ammo LinkedIn ular eng hayratlanarlisi masonlarda mutlaq boshlanishning 4ta sirli darajasi: tuproq, havo, olov va suvga bo'linishi edi. Victoria o'ylanib qoldi. Shunday qilib o'sha Illuminati rasm tashqaridan qaraganda g'ayritabiiy ko'rinadigan, lekin aslida tuproq, havo, olov va suvni ifodalovchi 4ta haykal yaratgan, dedi. Aynan shunday, dedi Lengden Via Sentinel arxivlariga olib boruvchi yo'lga burilarkan. Bu haykallar Rimdagi boshqa san'at asarlari dengiziga qo'shilib ketgan. Haykallarni anonim ravishda ma'lum bir cherkovlarga topshirgan haykaltaroshlar o'zlarining siyosiy ta'siridan foydalangan holda, keyinroq ularni Rimdagi oldindan tanlab qo'yilgan cherkovlarga joylashtirishgan. Haykallarning har biri bir belgi sifatida xizmat qilib, keyingi cherkovga yo'lni ko'rsatgan. Shunday qilib, din san'at niqobi ostidagi yashirin xarita yaratilgan. Agar Illuminatsiyaga a'zo bo'lmoqchi bo'lgan olam birinchi cherkovdagi belgini topgan bo'lsa, u havo, olov, suv va tuproq belgilarini ham topgan. Faqat mana shu yo'lni bosib o'tibgina Illuminati yashiringan joyga yetib bora olgan, dedi Lingdon. Illuminati qotilini qo'lga olishga buning qanday aloqasi bor? Ta'jublandi Victoria. Ha, darhaqiqat, asosiy gapga o'tdi Lingdon. Illuminatilar ushbu 4ta cherkovga o'ziga xos nom berishgan. Ularni ilm qurbongohlari deb atashgan. Victoria qoshlarini chimirdi. Kechirasiz, axir bu hech narsani anglat. Victoria to'xtab qoldi. L'altare di Sizenza, hayajon bilan xitob qildi u. O'sha qotil shunday degan edi. U kardinallar ilm fan qurbongohlarida bokira qurbonliklar sifatida o'ldiriladi degan edi. Lingdon jilmaydi. 4ta kardinal, 4ta cherkov, ilm fanning 4ta qurbongohi. Qiz kutilmagan yangilikdan hayratda qolib, nahotki kardinallar qurbon qilinadigan 4ta cherkov yorug'likka yo'l ko'rsatuvchi belgi bo'lgan 4ta cherkov bo'lsa, dedi. Mana shunday deb o'ylayman, dedi Lingdon. Ammo nima uchun qotil jumboq kalitini qo'limizga tutqazdi? So'radi Victoria. Nima uchun bermasin? Savolga savol bilan javob berdi Lingdon. Bu haykallar haqida juda kam tarixchilar biladi. Bilganlar ham uning haqiqiy ekanligiga ishonishmaydi. Ularning qayerdaligi 400 yil davomida sir bo'lib kelgan. Illuminati bu sirning yana 5 soat sirligicha qolishiga ishongan. Bundan tashqari, Illuminati endi bunday yashirin xaritaga muhtoj emas. Ularning maxfiy qarorgohi yo'q bo'lib ketganiga ancha bo'lgan. Ular zamonaviy dunyoda yashaydilar. Ular bank majlislarida, zamonaviy klublarda, xususiy golf maydonchalarida uchrashadilar. Bugun ular sirlarini ommaga oshkor qilishni xohlashyapti. Ularning yulduzli onlari yetib keldi. Ular butun dunyoga o'zlari haqida hayqirishga tayyor, dedi Lingdon. Lingdon Illuminatining dabdabali qaytishi maxsus simmetrik tamg'alarsiz bo'lmasligidan qo'rqardi. 4ta tamg'a. Qotil har bir kardinalga bittadan tamg'a bosadi. Bu qadimgi afsonalar haqiqat ekanligiga isbot bo'ladi, degan edi. 4ta ambigrammali tamg'a afsonasi Illuminatining o'zi kabi qadimiy edi. Tuproq, havo, olov, suv so'zlari tamg'alarda simmetrik joylashtirilgan. Xuddi Leonardo Vetraning ko'kragidagi Illuminati so'zi yozilgan tamg'adek. Har bir kardinal ilm fan qadimiy unsurlaridan biri bilan tamg'alanadi. Bu 4ta tamg'a italyan tilida emas, balki ingliz tilida ekanligi haqidagi ma'lumot tarixchilar orasida munozarali savol bo'lib qolmoqda. Ammo inglizcha so'zlarning ishlatilishi hech qanday maqsadga xizmat qilmagan bo'lardi. Illuminati esa hech narsani shunchaki qilmaydi. Lingdon arxiv binosi oldidagi g'ishtini yo'lga burildi. Uni dahshatli xayollar qamrab oldi. Illuminatilarning umumiy g'oyasi, cherkovga qarshi rejasi amalga oshirila boshladi.
Tashkilot qo'rquvlarsiz o'zini qayta tiklash, g'oyalarni qo'llab-quvvatlash va fikrlarini bemalol ayta olish uchun yetarli ta'siri va kuch to'plab olish uchun qancha kerak bo'lsa, shuncha sukut saqlashga ont ichgan edi. Illuminati endi yashirinib yurmoqchi emas. Ular odamlar ertak deb o'ylagan afsonalarni haqiqat ekanligini tasdiqlab, o'z kuchlarini namoyish etish arafasida. Bugun tunda dunyo miqyosidagi namoyish bo'ladi. Mana bizga hamrohlik qiladigan odamlar ham keldi, dedi Victoria. Lingdon boshini ko'tarib, qo'shni maysazor bo'ylab old eshik tomon shoshilayotgan shvetsariyalik qo'riqchiga qaradi. Qo'riqchi ularni ko'rgach, joyida to'xtab qoldi. U gallyutsinatsiya ko'rayotgan odamga o'xshar edi. U hech narsa demasdan orqasiga o'girildi va ratsiyani qo'liga olib mikrofonga shoshib-pisha gapira boshladi. Albatta, u olingan buyruqning to'g'riligini tasdiqlashlarini xohlar edi. Aftidan u tivit kamzul kiygan amerikalik erkak va kalta shim kiygan ayolni kutmagan edi. Ratsiyadan eshitilgan g'azablangan ovoz tushunarsiz bo'lsa-da, ohangidan qanday xabar ekanligi aniq edi. Qo'riqchining ruhi tushib, ratsiyani cho'ntagiga soldi va norozilik ohangida ularga murojaat qildi. Qo'riqchi ularni bino ichiga boshlab borarkan, bir og'iz ham gapirmadi. Ular to'rtta temir eshikdan, ikkita tambordan o'tib, uzun zinapoyadan pastga tushib, devorga ikkita raqamli panel o'rnatilgan vestibulga yetib kelishdi. Yuqori texnologiyali elektron eshiklardan o'tib, oxirida eman daraxtidan qilingan ikkita baqali eshik ko'rinib turgan uzun yo'lakka yetib kelishdi. Qo'riqchi to'xtadi. Ularga yana bir qarab olib, nimadir deb g'oldiradi va devordagi metal quti tomon yurdi. U qutining og'ir eshigini ochdi. Qo'lini tiqib, kodni bosdi. Eshik jiringlagan ovoz chiqardi va lokadon ochildi. Qo'riqchi ularga o'girilib birinchi marta tilga kirdi. Arxivlar mana bu eshikning ichkarisida. Menga sizni shu yergacha kuzatib qo'yish va boshqa topshiriq olishim uchun orqaga qaytish buyurilgan. Siz qaytib ketasizmi? So'radi Victoria. Shvetsariya soqchilari maxfiy arxivga kirishi mumkin emas. Sizning bu yerdaligingizga sabab mening komandirim Kameraridan to'g'ridan-to'g'ri buyruq olganligidir. Dedi qo'riqchi. Ammo qanday chiqib ketamiz? So'radi Victoria. Xavfsizlik tizimi faqat kirish uchun ishlatiladi. Chiqishda hech qanday muammo bo'lmaydi, dedi u. Shu bilan ularning qisqa suhbati yakunlanib, soqchi tovonida orqaga o'girildi va yo'lak bo'ylab yurib ketdi. Victoria nimadir dedi, ammo Lingdon eshitmadi. Shu onda uning fikri xayoli ikki tabaqali eman eshik va uning ichidagi yashiringan sirlarda edi. 47-bob. Vaqt kamligini bilsa-da, Kamerari sekin qadam tashlab borardi. U ochilish ibodatidan oldin fikrlarini jamlab olish uchun biroz yolg'iz qolishni xohlayotgandi. So'nggi kunlarda juda ko'p narsa sodir bo'ldi. Oxirgi 15 kun davomidagi tashvishlar hozir uning butun tanasiga og'riq berayotgandi. U o'z zimmasiga tushgan barcha muqaddas vazifalarni oxirigacha bajardi. Vatikan qoidalariga binoan u papa vafot etganida uning bo'yin tomiriga qo'lini qo'yib nafasini tingladi. Papaning ismini aytib, 3 marta chaqirdi va uning o'limini shaxsan tasdiqladi. Qonun bo'yicha murdani yorish mumkin emas. Keyin papaning yotoqxonasini muhrlab yopdi. Uning baliqchi tasvirlangan uzugini yo'q qildi. Qurg'oshin muhrlar tayyorlash uchun ishlatiladigan qolipni sindirdi va dafn marosimini uyushtirishga kirishdi. Barcha rasm-rusumlardan keyin konklavga tayyorgarlikni boshladi. Konklav zimmamdagi so'nggi sinov, deb o'yladi u. Bu nasroniy olamidagi eng qadimgi an'analardan biri edi. Hozirgi kunda konklavning natijasi odatda boshlanishidan oldin ma'lum bo'lganligi sababli marosim haqiqiy saylov emas, eskirgan va keraksiz namoyish deb tanqid qilishadi. Kamerari odamlar marosimning asl mohiyatini tushunmaganliklari sabab shunday xulosa qilishadi deb hisoblaydi. Konklav bu saylov emas. Bu qadimiy va an'anaviy marosim hokimiyatni qo'ldan qo'lga berish uchun uyushtiriladi. Maxfiylik qoidalari, buklangan qog'oz varaqlari, byulletenlarning yoqib yuborilishi, qadimiy kimyoviy moddalarning aralashtirilishi, tutun signallari. Bularning barchasi uzoq asrlardan beri amalga oshirib kelinmoqda. Kamerari Grigoriy 13-chi lojiyasiga yaqinlasharkan Kardinal Mortati nima qilayotgan ekan deb o'yladi. Albatta, Mortati preferensiyalarning yo'qligini payqagan bo'lishi kerak. Ular bo'lmasa, ovoz berish jarayoni tonggacha davom etadi.
Aynan Mortadi'nin büyük sayılıcı etip tayinlanışı kamerariye tasalli berardi. Bu adam erkin fikirlaydı, o'z fikrini ayta oladı. Maxfiy kengash har qachongidan ham bugun shunday rahbarga muhtoj. Kamerari qirol zinapoyasining tepasiga yetib kelganida o'z hayoti jar yoqasida turganday his qildi. Sixtin cherkovidagi g'alag'ovur ovozlar hatto shu yerga ham eshitilib turardi. Kamerari 165 ta kardinalning shivir-shivir suhbatlariga quloq tutdi. 161 kardinal, o'yladi u. Bir zumga kamerarining ko'z oldiga o'zining jahannam eshiklari tomon alanga ichida pastga qulab tushayotgani, atrofdagi odamlarning baqirayotgani, osmondan tosh va qon aralash yomg'ir yog'ayotgani ko'rindi. Keyin esa jimlik cho'kdi. Bola uyg'onib, o'zini osmonda ekanligini ko'rdi. Atrofdagi hamma narsa oppoq, yorug'lik ko'r qiluvchi va juda ham toza. Odamlar 15 yoshli bola osmon nima ekanligini bilmaydi desalarda, yosh Carlo Ventreske qayerda ekanligini juda yaxshi tushunib turardi. U hozir osmonda. Yana qayerda bo'lishi mumkin? Carlo yerdagi atigi 10 yillik hayoti davomida organning momaqaldiroqdek gumburlagan ovozida, saborlarning bahaybat gumbazlarida, cherkov xorida aytiladigan qo'shiqlardagi farishtalarniki kabi ovozlarda, yorqin vitrajlar, bronza va oltinlarda har doim yaratganning ulug'vorligini ko'rib kelgan. Carloning onasi Maria uni har kuni messaga olib kelardi. Cherkov Carloning uyiga aylangan edi. "Nega biz har kuni messaga kelamiz?" so'radi bir kuni Carlo qiziqib. "Chunki men yaratganga shunday va'da berganman," deb javob berdi onasi. "Yaratganga berilgan va'da eng muhim va'dadir. Hech qachon yaratganga bergan va'dangni buzma." Carlo onasiga yaratganga bergan va'dasini hech qachon buzmaslikka so'z berdi. U onasini dunyodagi hamma narsadan ko'proq yaxshi ko'rardi. Onasi u uchun muqaddas farishta edi. Hatto onasiga yoqmasa ham ba'zan onasini Maria Benedetti, ya'ni muqaddas Maria deb atardi. U ibodat qilayotganda onasining yoniga tiz cho'karkan, uning yoqimli hidi dimog'iga yorildi. Onasining tasbih sanayotgan ovozni tinglardi. "Otam qayerda?" so'rardi Carlo go'xida. Garchi otasi tug'ilishidan oldin vafot etganini bilsa-da. "Sen cherkovning farzandisan," deb javob berardi onasi. Carloga bu yoqardi. "Kimdir seni qo'rqitsa," der edi u. "Cherkov sening madadkoring ekanligini unutma. U seni har doim kuzatib turadi. Seni har doim himoya qiladi. Yaratganning sen uchun katta rejalari bor, Carlo." Bola onasining haqligini bilardi. Carlo har doim Yaratganning borligini qalbini his qilardi. Qon, qonli yomg'ir, jimlik. Keyin esa keng osmon. Osmondagi ko'zni ko'r qiluvchi yorug'lik aslida Palermo'dagi muqaddas Clara kasalxonasining reanimatsiya bo'limi shiftidagi chiroqlar ekan. Carlo onasi bilan messaga boradigan cherkov turistlar tomonidan portlatilgan, faqat Carlo omon qolgan edi. 37 kishi. Shular orasida Carloning onasi ham vafot etdi. Carloning omon qolishini gazetalarda muqaddas Fransiskoning mo'jizasi deb yozishdi. Portlash bir necha daqiqa oldin Carlo nima uchundir onasidan uzoqlashib, Avlioning qahramonona ishlari tasvirlangan devordagi gobelinni tomosha qilish uchun nishaga kirgan edi. "Meni u yerga yaratgan chaqirgan," degan qarorga keldi u. "U meni qutqarmoqchi bo'lgan." Og'riqning kuchliligidan bolaga har xil narsalar ko'rina boshladi. Ibodat uchun tizzasida o'tirib, uzoqdan Carloga o'pich jo'natayotgan onasining xushbo'y badani bir necha daqiqadan keyin parcha-parcha go'sht bo'lib sochilib ketdi. Kamerari inson yovuzligi nimalarga qodir ekanligiga guvoh bo'ldi. Ana o'shanda osmondan qonli yomg'ir yoqqan edi. Onasining qoni. "Yaratgan seni kuzatib turadi va har doim himoya qiladi," degan edi onasi. O'shanda onasining gaplarini to'g'riligini isbotlaganday kasalxonaga ruhoniy kelgan edi. To'g'rirog'i, ruhoniy ham emas, yepiskop kelgandi. U Carlo uchun ibodat qildi. Avlio Fransisk mo'jizasi uchun. Carlo tuzalib ketgach, yepiskop uni o'zi xizmat qiladigan saborga biriktirilgan kichik monastirga joylashtirdi. Carlo rohiblar bilan yashash bilan birga ta'lim ham olardi. U hatto qurbongohda xizmat ham qila boshladi. Yepiskop unga davlat maktabiga kirishni taklif qildi, ammo Carlo rad etdi. Unga yangi uyi juda yoqib qolgan edi. Endi u haqiqatan ham Yaratganning uyida yashar edi. Har kecha Carlo onasi uchun ibodat qilardi. "Yaratgan meni bir sababga ko'ra qutqardi," deb o'ylardi u.
sababi nima bo'lishi mumkin? Carlo 16 yoshga kirganda u Italiya qonunchiligiga binoan 2 yillik harbiy tayyorgarlikdan o'tishi kerak edi. Yepiskop agar u seminariyaga kirsa, harbiy xizmatdan ozod qilinishini aytganida, Carlo seminariyaga kirishni rejalashtirayotganini, lekin avval yovuzlik nima ekanligini tushunib olishni xohlashini aytgandi. Yepiskop uning gapini tushunmadi. Carlo agar u hayotini cherkovda yovuzlik bilan kurashishga bag'ishlamoqchi bo'lsa, avval uning mohiyatini tushunib olishi kerakligini, buning uchun esa armiyadan ko'ra yaxshiroq joy yo'qligini aytdi. Armiyada qurol va bombalardan foydalaniladi. Uning onasi aynan bomba portlashidan o'lgan. Yepiskop uni fikridan qaytarishga urindi, ammo Carlo gapida turib oldi. "Ehtiyot bo'l, o'g'lim," dedi yepiskop. "Unutma, cherkov har doim sening qaytishingni kutadi." Carloning 2 yillik harbiy xizmati dahshatli kechdi. Uning yoshligi sukunat va mulohazalarda o'tgan edi. Ammo armiyada o'ylanib o'tirishga vaqt yo'q. Har doim shovqin-suron, atrofda katta-katta mashinalar. Bir daqiqa ham tinchlik yo'q. Garchi askarlarni haftasiga bir marta messaga jo'natishsa-da, Carlo biror bir askarining qalbida yaratgan borligini sezmadi. Ularning xayollaridagi betartiblik yaratganni ko'rishga imkon bermasdi. Carloga yangi hayot yoqmadi. Uyiga qaytishni xohlardi. Lekin u bu sinovdan oxirigacha o'tishga qaror qildi. U hali yovuzlikni tushunib yetmadi. U qurol otishdan bosh tortgani uchun harbiylar unga tibbiy vertolyotda uchishni o'rgatishdi. Carlo barraklar shovqini va yoqilg'i hidini yomon ko'rsa-da, hech bo'lmaganda osmonda uchayotganida onasiga yaqinroq bo'lishni o'ylab, o'ziga tasalli berardi. Uchuvchilik mashg'ulotlari davomida parashyut bilan sakrashni o'rganishi kerakligini eshitganida Carlo qo'rqib ketdi. Ammo uning boshqa iloji ham yo'q edi. Yaratganning o'zi meni himoya qiladi, dedi u o'ziga. Carloning parashyutda birinchi sakrashi uning hayotidagi eng hayajonli tajriba bo'ldi. Carlo yana va yana uchishni xohlardi. Sukunat, parvoz. Oppoq bulutlar orasida onasining yuzini ko'rardi. Yaratganning sen uchun rejalari bor, Carlo, derdi u o'ziga o'zi. Harbiy xizmatdan qaytgach, Carlo seminariyaga kirdi. Bu 23 yil oldingi voqealar. Mana endi Camerari, Carlo Ventresca qirol zinapoyasidan tushirgan, uni ushbu favqulodda tang vaziyatga olib kelgan voqealar zanjirini tushunishga harakat qilardi. Hech narsadan qo'rqma. Bu kechani yaratganning ixtiyoriga qo'yib ber, dedi u o'ziga o'zi. Uning oldida Sixtin cherkovining Shvetsariya gvardiyasining 4 soqchisi tomonidan himoyalanayotgan katta bronza eshigi ko'rindi. Soqchilar qulfni olib, eshikni ochishdi. Ichkarida o'tirganlarning hammasi nigohini unga qaratdi. Camerari bu yerdagi qora mantiya va qizil belbog'dagi odamlarga ko'z tashladi. U yaratganning u uchun qanday rejalari bo'lganligini endi tushundi. Cherkovning taqdiri hozir uning qo'liga topshirilgan. Camerari cho'qinib oldi va ostonadan xatlab kirdi.